Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz o'zbek xalqi, aziz vatandoshlarim, yurtdoshlarim, musofir yurtda yurgan yurtdoshlarim, barchangizga Allohning salom va salomatligi, Allohning rahmati va xayr barokati bo'lsin. Barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Azizlar, sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanalining muallifi Jasurbek Jabbarov kamina sizlar bilan 2022 yil 9-yanvar haftaning yakshanba kuni mana sizlar bilan didor ko'rishib turibmiz. Azizlarim, jahon maydonida, ya'ni dunyoda bo'layotgan yangiliklardan, voqeliklardan, qo'shni davlat, ya'ni Qozog'iston Respublikasida bo'layotgan ommaviy tartibsizliklar bo'yicha 9-yanvar holatiga keltirilgan yangiliklar bilan sizlarni inshaalloh mana tanishtirib o'taman. Bugungi ushbu mavzumizda Qozog'istondagi beqarorlik O'zbekiston iqtisodiyotiga qanday ta'sir qiladi degan mavzuda suhbatlashamiz inshaalloh. Manbani keltirib o'tadigan bo'lsam, manba kun.uz saytidan olinmoqda. Qozog'istondagi beqarorlik O'zbekiston iqtisodiyotiga qanday ta'sir qiladi? Eng yirik savdo hamkorlarimizdan bo'lmuş Qozog'istondagi beqarorlik O'zbekiston iqtisodiyotiga qanday ta'sir qiladi? Qozog'iston va Rossiyadagi mehnat muhojirlarining pul o'tkazmalari va oziq-ovqat narxlari oshishiga oid qanday prognozlar bor? Kun.uz ushbu savollarga mutaxassislardan javob oldi. Qozog'iston va O'zbekiston nega bu davlat biz uchun muhim? Ismoil Saifnazarov, Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti professori, falsafa fanlari doktori shunday deydi. O'zbekiston va Qozog'iston tabiiy iqtisodiy hamkorlar. Iqtisodiyotlarimiz raqobat qilmaydi. Aksincha bir-birini to'ldirib turadi. O'zaro savdo ortmoqda. 2021 yilda tovar ayirboshlash rekord darajada 4 milliard dollarga yetgan edi. O'zbekistonning Qozog'istonga eksporti oziq-ovqat mahsulotlari 278 million dollar. Eksport hajmining foizida esa 30.7%. Mashina va uskunalar 208 million dollar. 22.9%. Kimyoviy mahsulotlar va ulardan tayyorlangan buyumlar 89 million dollar 9.8%. Metal va ulardan tayyorlangan mahsulotlar 54 million dollar 6%. To'qimachilik mahsulotlar va kiyim-kechak 43 million dollar 4.7%. Shuningdek, xizmatlar 142 million dollar 15.6%. O'zbekiston, ya'ni O'zbekistonning Qozog'istondan importi oziq-ovqat mahsulotlari hajmida 867 million dollar, import hajmining 41%. Metal va metal mahsulotlari 369 million dollar 17.4% miqdorda. Energiya manbalari va neft mahsulotlari 274 million dollar 13%. Mashina va uskunalar 140 million dollar 6.6% miqdorda. Kimyoviy mahsulotlar va ulardan tayyorlangan buyumlar 82 million dollar 3.9%. O'zbekiston va Qozog'istonning umumiy eksporti tarkibida asosan 3-chi mamlakatlarga yetkazib beriladigan xomashyo mahsulotlari, mineral mahsulotlar, rangli va qimmatbaho metallar va boshqalar. Asosiy ulushi 50-60%larni tashkil etadi. Shu bilan birga xomashyo mahsulotlari hisoblanmagan tovar pozitsiyalari bo'yicha o'zaro savdo-sotiqni, ayniqsa har ikki davlat manfaatdor bo'lgan tayyor mahsulotlar savdosini rivojlantirish borasida katta istiqbollar mavjud. Markaziy Osiyoda Qozog'iston va O'zbekiston aholisi 71%ni tashkil etadi. Bunda yalpi ichki mahsulot umumiy hajmining 78% va mintaqa davlatlar aro ichki savdosining 74% shu ikki davlat hisobiga to'g'ri keladi. Uchinchi ta'sirlardan biri tovarlar, pul jo'natmalari va tranzit yuklari nima bo'lishi mumkin? Qozog'istondagi voqealar O'zbekiston iqtisodiy hayotiga ta'sir qilmasdan qolmaydi. Qo'shni davlatdan import qilinadigan neft, un, oziq-ovqat mahsulotlari va maishiy tovarlar uzilishi yoki tanqisligi kuzatilsa, iqtisodiyotimizga sezilarli zarar yetishi aytilmoqda. Qozog'iston go'sht eksportini taqiqlagan, ma'lum muddatga chegaralar yopilib, yuk avtomobillari va poyezdlar harakati to'xtatib turilibdi. Bu go'sht va bug'doy narxiga ta'sir qilishi mumkin. Metal maishiy texnikalar va muayyan turdagi oziq-ovqat mahsulotlari borasida ham shunday deyish mumkin. Ikkinchidan, Qozog'iston
banklari qisqa muddatga bo'lsa-da o'z faoliyatini to'xtatdi. Balki katta va tinch shaharlarda ishlayotgandir. Lekin o'zbekistonliklarning asosiy aloqasi bo'lgan Olmaotadagi banklarda tanaffus uzoqroq davom etdi. Demak, xalqaro o'tkazmalar, o'zbekistonlik mehnat muhojirlarining pul jo'natmalari ham bir necha kunga to'xtatdi degan gap. Uchinchidan, Rossiya va Xitoy kabi davlatlardan kelayotgan tranzit yuklar ham noma'lum muddatga to'xtatib qolindi. Albatta, bu ham iqtisodiyotimizga zarar. Bozorlarimizdagi narx-navo qo'shnilarimizga haddan ziyod bog'liq. Otabek Bakirov, iqtisod shunday dedi: Qozog'istondan bizning 3-chi raqamli hamkorimiz. Ya'ni Qozog'iston Respublikasi bizning 3-chi raqamli hamkorimiz. O'tgan oyda ikki davlat o'rtasidagi tovar aylanmasi 3,5 milyard dollardan oshgan. Shundan 2,5 milyard dollarlik qismi import. Biz Qozog'istondan yirik miqdorda un, bug'doy, boshqa oziq-ovqatlar hamda neft mahsulotlarini xarid qilamiz. Qozog'iston bug'doy va un eksportining yarmidan ko'pini eksport O'zbekiston iste'mol qiladi. Bozorlarimizdagi narx-navo qo'shnilarimizga haddan ziyod bog'liq. Qozog'iston neft eksportiga ham O'zbekistonning o'rni yuqori. Benzin eksportiga cheklovlar qo'yilgach, neft importi yanayam oshdi. Bu borada yil statistikasi ochiqlangani yo'q. Lekin MDHda qozoq neftini eng ko'p iste'mol qiladigan aynan O'zbekiston hisoblanadi. Shu ma'noda biznes rivojida ham oddiy odamlarimiz hayoti va turmush tarzida ham qo'shnilarimizda barqarorlik bo'lishining o'rni juda yuqori. Qozog'istondagi beqarorlikning nafaqat iqtisodiy balki siyosiy ta'siri ham bo'ladi. Mana O'zbekiston gaz eksportini ham to'xtatdi. Bu ham ta'sirini ko'rsatdi. Hamma gaz ichki iste'molga yo'naltirilmoqda. Mehnat muhojirlari, yuk tranzaksiyalari, neft importiga salbiy ta'sirlar. Abdulla Abduqodirov iqtisodiy tadqiqot shunday dedi: Qozog'iston biz uchun katta siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy ahamiyatga ega mamlakat. Birinchidan u bizning qo'shnimiz, 19 millionlik xalqdan iborat bo'lgan qo'shni davlat. Ikkinchidan Xitoy va Rossiya, Yevropadan keladigan transport yo'llarimiz Qozog'iston orqali o'tadi. Bugungi kunda Turkiya ham Turkmaniston yopilganligi sababli Qozog'iston orqali yuklarni O'zbekistonga olib keladi va olib chiqib ketadi. Ya'ni tashqi iqtisodiy aloqalar va transport kommunikatsiya uchun Qozog'iston davlati biz uchun juda katta ahamiyatga ega. Shuningdek, bizga qardosh xalq bo'lgani sabab ijtimoiy, diniy, madaniy tomondan ham xalqning rivojlanishi biz uchun muhim, ya'ni qozoq xalqining. Chunki qo'shni boy bo'lsa, yonidagi mamlakatlar ham boy bo'lib boraveradi. Qo'shni kambag'al bo'lsa, unda urush bo'lsa, yonidagi mamlakatlarda ham tinchlik bo'lmaydi. Iqtisodchi sifatida aytishim mumkinki, bugun ham ko'rib turibmiz. Moskva birjalarida birja aktivligi, birja indekslari tushib ketgan. Rubl qadr dollarga nisbatan sezilarli darajada pasaygan. Bu degani Rossiyada pul ishlab yuborayotgan vatandoshlarimizga oyliklar rublda berilgani bois, rublning ham qadri tushib ketishi oqibatida maoshlar kamayishiga olib keladi. Rossiyaning o'zida narx-navolar o'sadi. Inflyatsiya o'sgandan keyin investitsiyalar, uy-joylar qurilishi kamayadi. Demakki, bizning vatandoshlarga ham ish o'rinlari kamayadi. Har doim shunday keskin o'zgarishlar bo'lganda 2008-2014 yillarini olsak, ko'pgina vatandoshlarimiz ish topa olmay O'zbekistonga qaytib kelishga majbur bo'lgan. Vatandoshlar yuboradigan pullar hajmi sezilarli darajada kamaygan. Ya'ni biz uchun birinchi ta'sir doirasida Rossiyada, ikkinchi Qozog'istonda. Tartibsizliklar davom etib, qozoq tengesining almashinuv kursi keskin tushib ketsa, Qozog'istonda siyosiy krizis bilan birga iqtisodiy tanglik ham boshlanadi. Bunday sharoitda iqtisodiy jarayonlar ilgarigidek davom etmaydi. Ularda risklar ko'payadi. Transport korxonalari Xitoy tovarlarini Qozog'istonning Xorgus shahri orqali olib kelar edi. Bu asosiy kanal. Milliardlab Xitoy mahsulotlari Xorgus orqali bizga, ya'ni O'zbekistonga kirib kelayotgan edi. Bugungi kunda Xitoyning o'zida COVID tufayli notinchlik bo'lib turgandi. Xitoy faqat Yevropaga ketayotgan yuklarni birinchi navbatda o'tkazib yuborardi. Rossiya va boshqa mamlakatlarga ketadigan yuklarni orqaga tashlab, tashqi iqtisodiy aloqalarimizni susaytirib turgan edi. Endi buni ustiga Qozog'istondagi notinchlik ham kelib qo'shildi. Bugungi kunda Qozog'istonda 500,000 ga yaqin vatandoshlarimiz mehnat qiladi.
Ular ham O'zbekistonga o'z jamg'armalarini yuborib turgandi. Bu jamg'armalar ham kamayadi. Tartibsizliklar davom etsa, ularning ko'pchiligi ish topa olishmaydi, ya'ni o'zbekistonlik vatandoshlarimiz. Bu sharoitda qaytishga majbur bo'lishi mumkin. Biz tabiiyki qaytib kelayotgan ishchilarga qisqa vaqt ichida ish o'rinlarini yarata olmaymiz. Bu lekin bu gap haqiqatan darhaqiqat to'g'ri. Keyingi navbatda neft va neft mahsulotlari importi bilan bo'lgan sharoit biz uchun yomonlashishi mumkin. Katta iqtisodiy hamkor deb qaralgan mamlakatda notinchlik bo'lishi savdo transport harakatlariga tahdid, bizning iqtisodiyotimizga bilvosita salbiy ta'sir o'tkazadi. KHSHT tahdidi O'zbekiston uchun muhim signal. Ya'ni biz uchun tarix 30 yildan keyin bugun yana qaytadiganday bo'lib namoyon bo'layapti. Bu yerda voqealarning shunday rivojlanishi kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti qo'shinlarining Qozog'istonga kiritilishi mudhish ahvol. Umuman voqealarning bunday keskin tus olishi O'zbekiston uchun dars bo'lishi kerak deb o'ylayman. Chunki KHSHT o'zining haqiqiy qiyofasini ko'rsatdi. Bu faqatgina Rossiyaning imperialistik manfaatlariga xizmat qiladigan tashkilot ekani ayon bo'ldi. Chunki esingizda bo'lsa, Armaniston va Ozarbayjon urushida Armaniston shuncha iltimos qilganida ham KHSHT bu sizlarning o'zaro ishlaringiz qabilida ish tutib aralashmagandi. Hozir Qozog'istonning sof ichki ishiga aralashib KHSHT qo'shinlari kiritildi. Bu demak Rossiyaning imperialistik g'oyalaridan boshqa narsa emas. Zatulin, Jirinovskiy, Matveychev, Kalashnikov va ularga o'xshagan Kreml atrofidagi siyosatchilarning gaplaridan ko'rinib turibdiki, Rossiyaning Qozog'iston nafaqat shimoliy hududlarini, balki umuman istilo qilish g'oyalari ham bor. Nima bo'lgan taqdirda ham uzoq kelajakda bu tahdid Qozog'iston va boshqa o'lkalar uchun saqlanib qoladi. Ya'ni boshqa hududlarga Rossiya xuruj qilishi tahdidi ekstensional shaklga ega. Ya'ni faqat Qozog'istonga emas, ilgarigi Rossiya imperiyasi tarkibida bo'lgan barcha davlatlar uchun doimiy mavjud bo'ladigan tahdid. Shuning uchun na iqtisodiy, na siyosiy va na ijtimoiy jihatdan KHSHTning bu yurishini oqlash qiyin. Va O'zbekiston uchun bu ogohlantiruvchi qo'ng'iroq. Biz Rossiyaga aloqador har qanday ittifoqqa kirishdan o'zimizni tiyishimiz kerakligi va faqat o'z qurolli kuchlarimiz, xalqimizga tayanishimiz kerakligi aniq namoyon bo'ldi. Bu ma'lumotlar 2022 yil 9-yanvar holatiga, ya'ni haftaning yakshanba kungi holatiga bo'lgan kun.uz axborot ommaviy vositalarining shu ma'lumotlardan kelib chiqqan holda video mavzu qildim. Aziz obunachilarim, sizlarga video yoqqan bo'lsa, videoga albatta bittadan like bosib, kommentariy qoldirishni esdan chiqarmaymiz. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.